Bolalar qareylar, bugün bir zo'r voqea bo'ldi da men sizlarga aytib beraman, qareylar. PUBG degan o'yin bor-a, hammalaring o'ynaysizlar PUBG degan o'yinni. Shu bugun bitta bola bilan tortishib qoldik-da shu mavzuda. Men bitta bolaga savol beryapman. Qara, PUBG degan o'yinni o'ynaysan, shu PUBG degan o'yinni bitta bo'lsa ham foydasini aytib ber menga dedim. Aytsam, "Oke" dedi, haqiqiy toshkentlik bola, "Oke" dedi. PUBG oynayam dedi, ağayınım dedi, oyga 1000 dolardan pul topadı dedi. Siz topa alasız mı dedi menge? Siz topa alasız mı dedi menge? Hop dedim, kança topadı dedim. Kança topadı desem 1000 dolar dedi. Hop 1000 dolar yaz yaptım. Hop 1000 dolar pul toparken bir ayda PUBG oynayam. Hop, yani sizlerge savol dedim. Sizlerge savol dedim. Neşte oturursunlar bu yerde desem? 20 de oturumumuz dedi. Hop 20 kişi oturursunlar. Sizler ne? Mana shu yerga kelib, mana shu darsda o'tirib, bir marta darsda 2 yarim soatlik darsda o'tirishlar qanchaga tushadi degan savolni bersam, ular misol uchun oyiga shuncha bo'lar ekan deb 8 ta darsga bo'lib ko'rsam, bitta darsim 133 ming so'mdan tushar ekan deyapdi. 133 ming so'mdan tushadi. Xo'p, ko'paytiringlar dedim. Ko'paytiringlar desam, ular ko'paytirdi-da va oxiri mana bu summa kelib chiqdi. Ya'ni ozgina kam 30 ming kam 3 million so'm. 3 million so'm. Demek, men qarang dedim. Ana shu PUBG o'ynayotgan bolaga, og'ayingiz dedim, oyiga 1000 dollar topsa dedim. Men bitta dars o'tib, bir marta dars o'taman, 2,5 soatlar sizlarga dars o'taman. Sizlar menga bu 2 soat, 2,5 soat dars o'tishim uchun hammalaring birgalikda 3 million so'm pul to'layapsizlar dedim. 3 million so'm pul to'layapsizlar dedim. Tasavvur qilinglar dedim. Sam, ha, katta summa, juda ham katta summa dedi. Ha, xo'p, katta summa ekan. Endi dedim, bittasini aytaymi sizlarga dedim. Men sizlar dedim, sizlarning guruhlar dedim. Bugun men darsga kirayotgan dedim. 4-chi guruhpa sizlar dedim. 4-chi guruhpa. Tasavvur qilinglar, men buni 4-ta guruhpaga ko'paytirsak, qancha pul bo'ladi? 12 million pul bo'ladimi? 12 million pul. 12 million pul. Demak, meni bir kundagi foydali ish koeffitsientim, ya'ni topayotgan foydam, keltirayotgan foydam 12 million so'mni tashkil qilyapti deganim bu. Xo'p, bu bolachi bir oyda 1000 dollar olyapti. Bu 10 milliondan sal ko'proq bo'lgan summa. Men bir kunda bu bir oyda topayotgan summani men balki bir kunda foyda keltirib qo'yibman mana shu pul bilan. Ya'ni bu pulni aytib sizlarga maqtanmoqchi emasman. Bu pulni ko'rsatib sizlarga biz ko'p pul topyapmiz deb maqtanmoqchi emasman. Shunchaki bu bitta statistikani keltiryapman. Xo'p, kuniga 12 milliondan to'g'ri kelsa, tasavvur qiling, bir oyda men 25 kun dars o'tsam, 25 kun dars o'tsam qancha bo'ladi bu summa? A, katta bo'ladi. Juda ham katta bo'ladi, to'g'ri? Katta bo'ladi. Men buni so'roq qilib qo'yaman, o'zingizlar hisoblab olasizlar. Men hozir butun bir O'zbekiston yoshlariga O'zbekiston mana shu bizni kuzatib turgan, yuksalishni kuzatib turgan bolalarga bitta murojaat qilmoqchiman-da. Qarang. Siz hozir PUBG o'ynab 1000 dollar pul topyapsiz. Bu yaxshi summa, juda ham yaxshi pul. Xo'p. Lekin men vaqtida ilm olganman, vaqtida universitetda o'qiganman. O'rtoqlarim kompyuter o'yinlariga ketganda, kompyuter o'yinlariga bormasdim, kitob o'qirdim. Chunki bizni onamiz, bizni buvilarimiz shunday tarbiya qilganki, vaqtingni bekor narsaga sarflama, vaqtingni bekor o'tkizma, o'zingga foydasiz bo'lgan ishlar bilan shug'ullanma degan bir aniq bir qoidani miyamizga singdirgan. Ular kompyuter o'ynayotganda men kitob o'qiganman. Ular Counter degan o'yinimiz bor edi, GTA degan o'yinlar bor edi. Ular shularni o'ynayotgan paytda men matematikadan yoki tarixdan dars qilganman. Ular hozir qayerdadir Rossiyaning qaysidir bir burchagida yoki qayerdadir bir ishlarni qilib yurishdi, balki 1000 dollar topayotgandir. Lekin men shunchaki bolalarga ilm berib, ana shu paytda olgan ilmlarimni tarqatib, mana bu pulni bir kunda topayapman deganida 1200 dollar pul topayapman degani. O'zi o'ylab qaraganda. Bu meni ham pulim emas, bu mana shu jamoayimning puli, mana shu jamoayimning harakati evaziga qo'lga kiritilgan so'mlar hisoblanadi. Endi sizlarga murojaatim. Qareylar. Sizlar PUBG o'ynab o'tirgan vaqtingizlarda qaysidir bitta do'stingizlar tarix o'rganyapti. Qaysidir bitta do'stingizlar kitob o'qiyapti. Sizlar shunchaki kompyuterda, shunchaki TikTokda, shunchaki Instagramda vaqt o'tkazayotgan vaqtingizlarda qaysidir bitta do'stingizlar ingliz tilini o'rganyapti yoki ilm olyapti. Shunday paytlar keladiki, shunday paytlar keladi,
Siz belki 1000 dollardan toparsız şu davrda ham, lekin oradan 5 yıl o'tar yoki 10 yıl o'tar, ana shu kitob o'qigan do'stingiz, ana shu ilm o'rgangan do'stingiz, ana shu siz bekorchi narsalarga vaqt o'tkazayotgan vaqtingizda nimandir o'rganayotgan do'stingiz, mana bu summani siz topayotgan bir oylik summani bir kunda topadigan darajaga chiqadi. 50 ming, 60 ming dollar oylik kerak, oylik oladi kerak bo'lsa. Lekin siz shunchaki birovning qo'lida ishchi bo'lasiz, shunchaki rahbarlaringizdan, shunchaki bir ustingizdagi xo'jayinlardan dashnom eshitayotgan vaqtingizda ana shu do'stingiz nechtadir odamga sardor bo'ladi, nechtadir odamni orasida lider bo'ladi, nechtadir odamga rahbarlik qiladi. Shu narsani unutmanglar. Har bitta telefoningizni ushlagan vaqtingizda, PUBG'ga kirgan vaqtingizda yoki Instagram'ga kirgan vaqtingizda mana shu gaplarimni eslang. Siz ana shu Instagram'da o'tkazayotgan vaqtingizda, Instagram'da o'tirib, TikTok'da o'tirib vaqtingizni, o'zingizni o'tayotgan umringizni o'ldirayotgan vaqtingizda qaysidir bitta do'stingiz ingliz tilini o'rganyapti, qaysidir bitta do'stingiz kitob o'qiyapti, yana qaysidir bitta do'stingiz o'zini ustida ishlayapti. Shu narsani unutmanglar.